Zübeyir. Beşe o'xshatdi. Yaxshimisilar aytsanlar, men Zubayr bilan Zo'liyarni opsi. Sizlar bollar mifan qilib bergan vaqtda necha xil sey ko'raysizlar? Men ko'pincha vaqtlarda bir xil sey ko'rayman, necha xil sey ko'radigan vaqtimda ayta. Azven Zubayr bilan Zo'liyarning dadasi necha xil sey ko'rib mifan qilsangiz deganda shu talabga asosan mifan qilyapman. Shuni o'ylab shunday qilib mushu sey ko'rish jarayonini sizlarga baharlab keldim. Ba'zi singilchaqlar bada hada men tamoq yeyib uyutib qo'ysangiz deb qo'ydim. Meni masxara qilayotgandek og'limda bu gap. Chunki men etishni biladigan tamoqlarning turimi uncha ko'p emas. Uyda mifan qilgan joylarda bu qo'rimlarni qo'rib sinab yiqsanglarni tavsiya qilaman. Men odatda tamoqlar ko'p qurisilishni pek yoqtirib ketmayman. Tetit qo'llarni pek ko'p ishlatib ketmayman. Men oshpaz xotinlar serib o'ta ketib, menga o'xshash tamoq pek ko'p tetit qo'shilishni yoqtirmaydigan suyumlik onalar ochsanglar, qilib sinab baqsanglar bo'ldi. Men qo'shib olishni tuqqanman. Avval mursaykovizni asos qilib turib ko'rdim. Saykovizni shaxsan men pek yoqtirmay, boldirmay yoqtirib yedim. Avval muvofiq miqdorda moy qo'yib, moy qizigandan keyin piyoz, go'shtlarni silib oldim. Men odatda piyozni boldir soldik emas, lekin go'shtdan keyin sasanglar bo'ldi. Adan azroq ochiq suv qo'yib oldim. Men odatda men tamoqlarga men nasib bo'lsin, bir silab bo'lsin, ochiq suv qo'yishni yaxshi ko'raman. Andan keyin o'sha pomidor qo'yaman, pomidorni silib qo'rgandan keyin, so'ng piyozni silib azroq qo'riblar, undan keyin saykovizni soldim. Bo'rini silib etdim. Bo'rini salsahim bo'ldi-ki, samsahim bo'ldi-ki, oldin qitim qo'rgan chig'imdan bo'rini solmagandim. Shuna bek o'xshabdi ekan-ku. Anan azroq suv qo'yib qaynatib, tuztaman tetagandan keyin azroq bo'ldi ekan. Sizlarga o'xshabdi deb yozmasiz qilib mashaga o'xshagandek ko'ringan keyin baribir sizlar telefonni yalab tamin deyaysizlar bo'lsa eninki. Chiq qo'ysam, achchig'ini kelib ketmasin. Andan keyin endi qanaqa ko'ramiz degan vaqtda shu mogoda. Say ko'rdim, buni go'sht bilan qo'rdim. Endi boshqacha qo'rish suvini to'g'ri uqmadim, endi go'sht bilan qo'rib yoqdik emas. Shu mogo seni qo'rib go'sht bilan qo'rdim. Buni go'sht, boshqa ketarlik ko'ktatlarni to'g'rab tayyor qilgandan keyin qozonga muvofiq miqdorda moy qo'yib go'shtni silib, so'ng piyozni silib, ularni bir qo'rgandan keyin pomidorni silib qo'rdim. Boya bo'rini sal ko'pchilik yetibganman. Shunga men pomidordan keyin yana mursayga mo'r silib etdim. Andan keyin mogoni soldim. Mogoni qo'rishdan avval bir qaynatib yetishinglarni tavsiya qilaman. Men qo'rgan yanada topmay ketmanda qanavlab topmagan nima bu bolasi va'damga. Mogonim qo'rvagan keyin azroq lachiq suv qo'ymayman, azroq suv qo'yib tuztaman deb asaqlan bo'ldi. Andan men shu xil seni deyimsa men qilishni fuqsilar. Men o'zimcha oshpaz miyada anda qo'ranglar, menda qo'ranglar. Iskab chimish tutib baqmay turib aydakan bir qiz valdan va bola chaqaloq bo'lib, bu shizak bir sey qo'rib qilish bo'lgan jarayon oddiy jarayon emas deb turibsan. Ammo yeb qo'ydi, Zubayr bilan Zo'liyar yeb qo'ydi. Nima degan unmaydi bular, tamoq pishib putimga esiladi. Tamoqni tamoq pishdimi, ko'z qilmasdi, aqti ko'k deydi. Voy endi miyadimi tamoqni o'zingizga yuzib qo'yaptamsiz deb yozmanglar. Men bu bolarimniki mas hech tanlamaydigan holda sizlarga bir ko'z tuydi deb men yuzib atgan yalarim. Amaliyotda Zubayr bilan Zo'liyar boshqa vaqtlarda tamoqni o'zi yeydi. Bemisha chidab ko'lim ajrak pasiya gulyo'li sizlarning kasrayniga. Sayigil unmayotgan tamoq qilayotgan bolalar ko'sasi yemishan. Qaylar Zubayr bilan Zo'liyar hech tanlamay yeydigan tamoqni bala yeydi ekan. Istamma bir yeb qo'ymamsa, vanxon qilaydi. Yo'llash mendan, qo'llash sizlardan maqlam sarsanglar, qo'llash sizlar qoldi.